Assalomu alaykum azizlar qadrdonlar, barcha kanalimiz obunachilari hamda chetda yurgan hamyurtlarimiz, yurtdoshlarimiz barcha-barchaga salom. Assalomu alaykum. Azizlar, bugungi tayyorlagan videomizda o'zimizni mana shu Namangan viloyati Mingbuloq tumanidan tayyorladik. Yangi binoni ochilish marosimi, shuni chiroyli qilib videoga olib, sizlarga e'tiborlaringizga havola etishga harakat qildik, ilojini boricha va imkon qadar. O'zimizni mana shu hokimiyat yonida hop davlat xizmatlari markazi ochildi. Yangi shuni ochilish marosimini videoga oldik. Hop shu bilan bir qatorda hop Rossiyada yurgan Bahromjon akamizga alohida salomda aytib qo'yamiz. Hop hamda kanalimiz hop obunachilari tomonidan yana bir shunday fikrlar bo'lgan. O'zimizni qishlog'imizni Jamashoyda chiroyli chiroyli joylarda olib videoga olib chiqaring deyishgan. Xudo xohlasa harakat qildik qo'ldan kelganicha azizlar. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak, o'zimizni Mingbuloq guruhi hop o'z ish faoliyatini boshlagan. Yaqinda jonli ijro ham to'y va har xil tadbirlar uchun bemalol mana shu ekranda ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilishlaring mumkin. Ilojini boricha qo'ldan kelgancha harakat qildik azizlar, sizlarga yoqadigan umiddamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling, bizni qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Xudo xohlasa azizlar, bo'lmasa ketdik. Bye.
Assalomu alaykum qadrli mingloqliklar, qadrli bugungi yurtimiz ravnaqi yo'lida tinmay xizmat qilayotgan qadrli hamyurtlar. Assalomu alaykum qalbim mehrga, ko'zlari quvonchga to'la azizlar, hamyurtlar. Yurtboshimizning xalq davlat xizmatlariga emas, davlat xizmatlari xalqqa xizmat qilishi lozim. Davlatimizda inson omili hamisha birinchi bo'lishi shart deya ta'kidlayotgan da'vatlarga yurtimizda aholiga ko'plab imkoniyatlar berilib, labbay deya javob qaytarilmoqda. Ulardan biri Mingbuloq tumanida davlat xizmatlari markazining ochilishini ko'rishimiz mumkin. Mamnuniyat bilan so'z navbatini Oliy Majlis Senati a'zosi, Namangan viloyati hokimi Abdurazzoqov Shavkat Shokirjon Mochga beramiz. Marhamat. Avvalambor barchangizni mana shu Mingbuloq tumanida ishlayotgan davlat xizmatlari markazining ochilishi bilan tabriklayman. Mingbuloq mana ko'rkiga aylanib, markazda juda ham qulay joyda. Hokimiyatga yaqin, hamma ishi bir joyda bitadigan holatda barpo etildiki, bu tadbirkorlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Mana davlat xizmatlari agentligi tuzilganligi bugun Respublika rahbari kelishlari kerak edi, lekin prezidentimiz topshiriqlari bilan biz boshqa masalada Toshkentdan kela olmadilar, lekin shu ham gaplashganimizda tabriklab, mana shu nima qulaylik, nima mana mobilniy xizmat ko'rsatish avtobuslari bor. Hozir boshqa mahallalarga ichiga kirish uchun konteynerlar tashkil etilgan, qulay-qulay sharoitlar yaratilyaptiki, odamlarga og'ri yengil bo'lsin. Men o'ylayman, bu davlat xizmatlari mana shu mingbuloqliklarni har qanaqa ehtiyojlarini, mana shu davlat xizmatiga bo'lgan ehtiyojlarini qondirishga va bu yerda yetib kadrlarni ta'minlab, mana viloyat adliya boshqarmasi turibdi bu yerda, viloyat davlat xizmatlari agentligi, viloyat boshqarmasi boshlig'i turibdi. Hammalari shu nima qulaylik bo'lsa, shuni yaratib beramiz deb labbay deb turishdi. Men o'ylayman, undan keyin faqat mana shu hurmatli prezidentimiz saylovoldi dasturlarini inson qadri uchun deb nomladi. Mana shu inson qadri uchun bugun endi mahallaga tushilyapti. O'zingiz ko'rib turibsizlar, mana mahallada yordamchi, hokim yordamchisi degan institut tashkil bo'lyapti. U nima qiladi? U hamma narsani mana shu islohotlarni aytishimiz kerak. Odamlarda sal noto'g'ri tushuncha bo'lyapti. Iqtisodiy idoralarni tayyor xodimini olib borib qo'yib qo'ylar ekan. Yo, u 1 yil, 2 yilga mana ilgari akademiyaga borib o'qilgan, Fars kollejiga borilgan, Toshkentga, Moskvaga odamlar. Xuddi mana shunaqangi. Agar qo'lidan kelsa, mahallada o'zini bir ko'rsatsin. Mahalla raisi ajri, mana bu ma'naviy, ijtimoiy masalalardan bo'shamay qolyapti. Iqtisodiy idoradan odam borsinki,
o'sha joyda aholi daromadini oshirish, bandligini ta'minlashga o'zi tadbirkor topib, boshqa investitsiya, mana kreditlarni ularni tavsiyasi bilan beriladigan bo'lyapti. Shu orqali u mahallani rivojlantirsin degan maqsadda mahalla yordamchisi degan institut ketyapti. Mana bugun kunda viloyat bo'yicha 82% o'zi yordamchilar shakllantirib tanlab olindi. Men o'ylayman, dekabr oyidan bu institutdan ishlash boshlaydi va u ham mana shu bugungi tadbirimizga bir bog'liq joylikki, davlat xizmati mahallaga tushyapti. İqtisodiy idoralar, bank hammasi o'zi mahallaga tushib, mana 100 ta tovuq, 20 ta quyon, asalari uyasi kecha prezidentimiz mana selektorda aytib o'tdilar. O'sha xonadonda bo'lsa, albatta u daromad bo'ladi. Men buloq sharoitida mana biz nimani mahallani to'liq tajriba qildik. Qolgan daryo. Eng chekka mahallamizni suvi, asfali hammasini qildikda endi sizlar nima qilib berasizlar aholi? Bizga sizlarning hech narsani kerak emas. Faqat agrotexnikadan 100% foydalanadi. Kimdir foydalanyapti, kimdir foydalanmayapti. Mana sizga 50 ta tovuq boqib o'zingizni, farzandingizni nima qiling? Ertaga boqimandachilik bo'lmasin, mehnat bo'lsin degan nuqtai nazardan ishlayapmizki, xuddi qolgan daryo tajribasi butun tumanimizga yoyilishi kerak. Tumanda juda ham imkoniyat bor. Shahar bilan solishtirganda hamma tumanlarda imkoniyat katta. Shaharda 2-2.5 soatlik hovlida 3-4 ta xo'jalik yashaydi. Daromad olishga qo'shimcha agrot ham yo'q. Qo'y boqishga, tovuq boqishga umuman sharoit yo'q. Shaharda ko'pchilik yaxshi deb o'ylaydi, lekin ijtimoiy manaqa turmush sharoit juda zichligi uchun bunaqangi imkoniyatlar yo'q rayonlarda. Lekin rayonlarda tayyor xudo bergan yerimizni ishlatmay umrini o'tkazib, mana shaharda o'zida ham mana tatar yigit bor, yaqinda prezidentimiz davlat mukofoti berdilar. Nurobodda kottejda yashaydi. 400 tonli kottej. 13 ta tadbirkorlik bilan shug'ullanadi, oilasi bilan. Bedana boqadi, so'm balig'i boqadi, pavloniy ekib sotadi. Bog'da nima qilgan, tomchilatib adirda yashaydi, tomchilatib sug'orish qilib bog' qilgan. Quyon boqadi, kombikorm tayyorlaydi uyda, podvalida. Eshigin tagida do'kon ochib olgan. Mana shunaqangi uy xo'jalik qilsa bo'ladi. Kuniga, oyiga 30 million hisob-kitob qildi, endi xomchot hammasini aytmaydi. Tatarmas sal yevroga tortib ketgan bo'lsa kerak. Haligi 30 million topaman deydi. 4 kishi ishlaydi uyda, qizi bor. Oyiga. Oyiga 4 sotib oldi. Lekin biz o 10 sotiq, 15 sotiqda qishloq tumanlarimizda bemalol hech juda eksak beda yo makka ekib qo'yamiz, shu bilan o'tirib qo'ydik deb yuramiz. Mana shu narsalarni yo'qotish albatta mahallaning ichiga kirishimiz kerak. Mana mahalla yordamchisi degan tizim ishlash boshlaydi, xudo xohlasa mana shu 20-30% shunaqangi boqimanda kayfiyatlarimizni ham ishlatish bo'yicha choralar ko'riladi. Yana bir bor hammanani shu markaz ochilishi bilan tabriklayman. Markaz faqat shu hukumatli prezidentimiz aytganlaridek inson qadri uchun, inson qadrini yuqori ko'tarish uchun xizmat qilishini tilaymiz. Sog' bo'ling. Binoimizni qurishda faol ishtirok etgan quruvchimiz va ustuvorlar, mukammal qurilish inchiji rahbari Zafariddin Yo'ldoshev, u kishining quruvchilari Abdurasul aka, marhamat. Mingbuloq tuman mehnat faxriysi namunali nuroniy Salohiddin Dolimovga marhamat. Namunali nuroniy degan ham bor ekan-da. Namunasizda o'rganing. Assalomu alaykum, Mingbuloq xalqi, nuroniy mehmonlar.
Mana bugün günde tumanımızda juda katta tantana to'y desaqan bo'laveradi. Chunki davlat xizmatlari markazi dastlabki boshlagan davrda bir moslashtirilgan va qorong'i ko'rinib joyda joylashgan. 15 ta 16 ta xizmat turidan boshlagan bo'lsa, mana bugungi kunda mana shu davlat markazlari xizmati tumanimizning qat markaziga joylashgan bo'lib, 160 ta yaqin xizmatlarni amalga oshirishga mo'ljallangan va shu ish bilan rejalashtirilgan. Demoqchimanki, bu albatta prezidentimizning shu inson qadri tamoyili asosida olib borayotgan ishlarining bir namunasi, bir isboti sifatida bugungi mana shu markaz ochilishda turibmiz. Yana bir karra hammalaringga muborak bo'lsin, umr boqiylik bo'lsin. Mana bu qilayotgan xizmatlari doimo barokatli, xayrli bo'lib, Mingbuloq xalqini shu og'irni yengil qilishga, ularni rozilik umr hayotdan rozi yashashlariga xizmat qilishga ishonaman. Yana bir karra muborak bo'lsin, hammamizga xizmat qilishda Alloh ham o'zi qo'llab quvvatlasin. Rahmat, qadrli mingbuloqliklar, hayajonli daqiqalar, tarixiy sana bilan barchangizni yana bir bor tabrik etgan holatda binoyimizni ochilishi uchun hamelani Guldiroz Qarsaylar bilan ramziy lentani qirqilish marosimini boshlaymiz. Guldiroz Qarsaylar. Gel.
Rahmat. Salom. Rahmat. Salom. Bavurjon yaqin rahmat.